Aleyküm aziz obunachilar, hammanglarni tanijoninglar sog'mi? Olmay tolmay mehnatlar bilan charchamay yuribsizlarmi? Mana har doimgidek har hamma yaxshi narsalarni sizlarga ilinishga harakat qilaman. Mana agar Sankt Peterburgda ishlab yurgan obunachilarimiz bo'lsa, mana bemalol eng shirin, eng mazali ajoyib taomlarimiz mana Buxoro kafeda mana Vostochnaya kuxniya, ya'ni Vasilostrovskiy rayon 16-chi liniya 73-chi domda hammasi mujassam. Somsa, osh, lag'mon, qorma lag'mon, manti, turli xildagi shashliklar hammasidan mavjud. Bemalol kelib, o'zlaringiz guvohi bo'lib, taomlardan bahraman bo'lib, mazasini tatib ko'rgandan keyin o'zlaringizni fikrlaringizni bildirib ketishlaringiz mumkin. Eng asosiysi cho'ntak bo'l. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Marhamat, kiramiz endi ichkari. Zagatovkasi tayyor bo'ldi. Nasib bo'lsa bukib pishirish qoldi. Thank you.
Stalovimizda, g'ijdon kafemizda ertalabdan ish qizg'in bo'libdi. O'sha mana oshlar bosildi, damlandi. Somsalar tayyor mana. Mantilarim mana zagatovkasi bo'ldi. Nasib bo'lsa sho'rvalar qaynab turibdi. Qozon kabob, lagmon, hamma sharoitlar zo'r. Mana bemalol tashrif buyuringlar. Jobir Botirovich kanalidan ko'rib keldik desalaringiz, Husayinjon akamiz yelib yugurib sizlarga ikki barobar ko'proq xizmat qiladi. Nasib bo'lsa. To'g'rimi Husayin aka? To'g'rimi? Mana ma'qullab qo'yildi. Bemalol tashrif buyursangiz mumkin. Taomlardan tatib ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Salomat bo'linglar. Ko'rishguncha.